de oynamak. Mentalı topken kümbü, sız tolgen kümbü. Hurmatli Cuma va Dilbar opa, sizni bugungi 29 yanvar tug'ilgan kuningiz, 44 yoshga to'lishingiz bilan chin dildan tabriklaymiz. Sizga uzoq umr, baxt, saodat, ishlaringizga omad tilaymiz. Umrlik yo'ldoshingiz Odiljon bilan farzandlaringizning baxtini ko'rishingizni Allohdan so'rab qolamiz deb, yersangiz Baxtiyor, Doniyor, Besengali ko'plan. Qaynopalaringiz Zarifa, Zulfiya, Muqaddas, Feruza, umrlik yo'ldoshingiz Odiljon, farzandlaringiz O'rinboy, Dilnoza, Shahnoza, Dilshodbek va barcha yaqinlaringiz nomidan jiyanlaringiz Ilhom, Yulduz sizni bugungi tug'ilgan kuningiz bilan chin dildan tabriklaydi. Ayollar sharafdir, ayollar shondir, ko'rgan go'zallikka elga nishondir. Ayol borki hayot jannat makondir. Tug'ilgan kuningiz muborak ona. Men tanib topgan kun bu.